1000 marta eshitgandan ko'ra bir marta kelib ko'z bilan ko'rgan afzal. Hurmatli xaridorlarimiz, 70 kvadrat metr, narxi 71 ming AQSh dollariga baholanayotgan 3 xonalik новостройка ni обзор qilaman Sartepo territoriyasida. Juda ham chiroyli kvartira, hurmatli xaridorlar, premium klassdagi kvartiramizni remonti bilan tanishib chiqasiz. Hurmatli xaridorlar, podyezd eshigidan shunday kirish, chap qo'lda гардеробный mebel установка qilingan, o'ng qo'lda juda bahaybat bo'lgan trimo установка qilingan. Hurmatli xaridorlarimiz, birinchi xonamiz кухня qismimiz. Кухня mizga ahamiyat berasiz, barcha mebel jihozlari, бытовой texnikalar установка qilib ketilgan. Alohida alohida bo'lgan санузел larimizni ham tomosha qilasiz. Dizaynga, interyerga alohida baho bering, hurmatli xaridorlarimiz. Mana bu yerda esa kattalarimiz uchun yotoqxona. Mana bu yerda esa zalimiz bo'ladi, hurmatli xaridorlarimiz. O'ziga yarasha katta va chiroyli bo'lgan zal. Bolalar yotoqxonasi ham bor, tomosha qilasiz albatta. Kadastri, barcha hujjatlari joyida. Mana bu yerda esa bolalarimiz uchun yotoqxona. Narxi 71 ming, kelishamiz, arzon qilamiz. Mana shunaqa kvartirani egasi siz bo'lishingiz mumkin. Shoshilib qoling, telefon raqamlarimizga murojaat qilishni unutmang. Sog' bo'ling.